Yili 80. 8-yil yılda ishlab chiqarilgan. Mana holati bilan kraskasi bo'lgan, ha, to'lmay. Kraska bo'lgan. Mana avtomashinamiz yurib turibdi. Ovozini ham eshitgan bo'lsanglar, mana ovozi ham tixa, juda ham chiroyli ishlayapti. Avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. 92-yil yılda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi bo'lgan ekan bular. Radoymi kraska? To'g'ri? Ha, qolgan joyi radnoy. Do'stlar, 95-yilda ishlab chiqarilgan mana Volga avtomashinalarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bitta holati bilan tanishib chiqamiz do'stlar. Ketdik, boshladik. Kraskalarimiz bo'lgan-a, polni. Kraska polni bo'lgan. Balonlarimiz tishlari yaxshi ekan oldi. Tishi yaxshi. Bakoylarimiz, portlarimizgacha bor. Xo'p. Lirolin ko'rik. Lirolinlar bor ekan. Xullas, chexollarimiz holati yaxshi. Mana magnitofonlarimiz ham ishlaydimi? Aytadi. Xo'p, bu orqa balonimiz ham yaxshi, orqa balonimiz ham o'rta holatda. Xo'p, yukxonamizni ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu yerdan bitta chiqib, ya tushadi, mana tushiringcha. Mana bu tomondan umumiy ko'rinishini ko'rsatib turinglar, do'stlar. O, ana mana yukxonamizni ko'rayotgan bo'lsanglar, bu mol tashigan ekan-da asosan, ha. Mana ko'rib turganingizdek, bemalol mana mollarni ham tashsangiz bo'laveradi. Nechi bu yukxonasi? Razmer, razmer. Ha, razmerni bilmaysizmi? Nechta mol sig'yapti? 3ta. 3ta katta mol sig'oradi. Buzovlardan 4ta ham ketaveradi, ha. Yaxshi. Gazi nechtalik? 3talik. 3talik? Temir. Ichida qolganmi? İçide koygan. Hadoylar hem yakşı mı? Yakşı. Motor çi? Motor hem yakşı. Bir tek kurp boyuyla çanış motorunu. O, motorlar hem yakşı. Dişi yaptı az bir tek kurp boyamız. Bu oldu az eki. Az olamız mı? O, benim motorlarımız. Rasfotu yok mu? Torusu ne torun? Yok. Rasfotu yok mu? Bu bana? Yok. Ha, gezde az günü rasfot kuladı ya. Gezde az günü. He? Torlanyan. Bo'pti. Korobkasi chi? Yaxshi. Korobkasi zadni emas, ovozi yo'qmi? Korobkadaligim deyarli bosgandaligi tushmay qolib, chiqib ketadigan odatlari yo'qmi? Yo'q, akkumulyatorimiz yaxshimi? Bitta yurgizing chiqani. Ana hozir ovozini ham bitta eshitib ko'raylikchi. Yaxshi, mashinani bittada o't oldi. Ovozi ham mana eshitib turganlaringdek, ovozlari ham yaxshi, lekin mana gazimiz yetib qolayapti. Yaxshi bo'ldi, o'chirib qo'ying. Gap yo'q, ovozi zo'r ekan. Ovoz yaxshi, akkumulyatorimiz ham yaxshi ekan, mana bittada o't olyapti avtomashinamiz. Mana puli qancha endi buni? 4000. Kam bor. O'm, chaqimmat 4000. Kamaytamizmi buni? Qancha? 3 atrofida kelsamizmi 3000 ga? 3000 atrofida? 3000 dan tepadami? 3.5 bilan 3 to'lasa bitadimi? Bitadi, kelsa bo'ladi 3 bilan 3.5 to'lasa. Kelishamizmi aka? Baholasak. 3 bilan 3.5 to'lasa kelishamiz. Mobodo aka 2000 puli bor, qolgani bir 2 soyda qilib beraman, mobodo yetmay qolsa. Desa kelishamiz bu yoqqa. Rakmat, o'zimizning nomimizda. Rakmat, o'zimizning nomimizda. Qanday variantda bo'lsa qilib beramiz. Beraverasiz. Generalning afarmonidan bo'laveradi. Xo'p, yaxshi. Xo'p, mobodo barter qichi? Yo'q, barter. Mashinamiz bor. Mashina bor. Bo'ldi. Do'stlar, ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa, ashi 3 bilan 3.5 atrofida kelishamiz deyapti, faqat naqd ekan. Qaysi nomerga aloqa chiqsa ma'qul kelsa? 93lik. 93lik. 949. 949. 88. 88. 44 raqamiga mana aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kamchalasini mana egalari bilan telefon orqali kelishib, mana
Şu vaxta maşinamı satıb alışınız mümkün. Kamçılık yok ha ki? Demola tekşirdir ol oramız ha? Oldu, oldu. Maşinamız bu şey Namangan avtomobil bozorda turuptu bana. Bu şeydi maşinası ha ki? Oldu. 3-2 ki bana. 3-2 ile olsa bemola alakaya çıkıyoruz bana. Yakın yine. Dostlar, navbatdagi mana sizlarga pikap avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. 82 yılda ishlab chiqarilgan ekan, holati bilan bitta tanishib chiqsak, keyin egalaridan narxlarini, telefon raqamlarini olamiz. Xo'p, balonimiz yaxshi, o'rta holatda balonlarimiz ham. Xo'p, salonimiz ham mana ko'rib turganingizdek, yaxshi salonlarimiz ham. Ko'rib turibsizlar. Hadis sistemalarimiz yo'q ekan, lekin mana yukxonamiz kapron o'rnagan 100 talik kapron ekan. Xo'p, mana yukxonamiz mana ko'rib turibsizlar, mana shu tarzda. Taglarini ham bitta ko'rsatib qo'yaman mana. Tagi mana ko'rib turganlaringdek, mana shu tarzda ekan. Endi orqa balonimizni ham bitta ko'rib qo'yaylikchi. Orqa balonimiz diskamiz kattaroq ekan orqasi. Aka, diski orqa 15. Ha, yukka moslashtirilgan. O, bittasi motorni ham ko'rib qo'yilar ekan. Mas motorni ochib beringchi o'zingiz. Shuni ham chiqaribsiz aka bozorga? Ha, turgan joyda. Yo, bu ish qilayotganmidi? O, motor yaqinda bo'lganmi deyman aka? Motor. Qancha bo'ldi bo'lganiga? 2 oy bo'ldi. Rasxot yo'q ekanda demak, ha? Karobkachi aka. Karobkasi hozir ishi bor. Ishi bor, ha? To'g'risini aytish kerak, to'g'ri. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Ovoz yo'q. Ovoz yo'q. Motor karobkasida ishi bor. Ha, ko'rsatorga chiqib ketadigan odati bormi yoki yaxshi tushmaydimi? Yo'q. Chiqib ketadigan odati bor. Ha, chiqib ketadi. Nechidan chiqib ketadi? 3-dan. 3-dan chiqib ketadi xolos. Qolgani yaxshi, ha? O, bo'ldi. Buni puli qancha endi aka? 16 million deyapti. 16 million? Kami bor. Bozor qilishdimi aka buni? Yo'q. Bozor bo'lmadi hali. Qancha qilib beramiz aka buni? Naqdga bo'lsa 14ligiga berib olamiz. 14-15 deb. 14-15 larga? Bunisi atrofida bo'lmaydimi aka? Naqd sanaginga hozir shunday. Pulim naq aka, shunday sanayman. O'tkazib berasiz bo'ldi desa. Kelishamiz, ha? Mobodo pul yetmay qolganlarga aka, bir 7 million, 8 million puli bo'lsa, 3 to'rayga beraveramiz, ha, variantga. Bo'ldi, do'stlar, ko'ringlarchi, agarda ma'qul kelsa, qaysi raqamlarga aloqaga chiqsa aka? 99. 99lik. 362. 77. 36 raqamiga mana do'stlar aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kamchilasini mana egalari bilan telefon orqali kelishib xarid qilib olaverasizlar. Dokumentlardan muammo bo'lmaydi aka. Grenalni, formulyani qilib beraveramiz. Bo'ldi. Ko'ringlar do'stlar, mana ma'qul kelsa ash ekrandagi raqamlarga mana aloqaga chiqaverasizlar. Mana avtomashinamiz holati mana. Do'stlar, navbatdagi mana Volga avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. 92 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi bo'lgan ekan bular. Radoymi kraska? To'g'ri? Ha, qolgan joyi radnoy. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, holati bilan tanishib chiqaylikchi buni ham. Qani, balonlarimiz o ozgina eskirib qopti, lekin hozircha yurib tursa bo'laveradigan holatda ekan. Orqa balonlarimiz ko'rib qo'yamiz. Orqa balonlarimiz ham xuddi o'shanday kalpaklar qo'yib, juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. Xo'p, yukxonamiz necha aka razmeri? 2 metrga 90, 120. 2 metrga 120 bo'lsa kerak, ha? 2 metrga 120. Yaxshi. Gazimiz nechtalik aka? 100 talik temirmi? Temir. Hop, 100 talik temir ekan. İyi, mana tagida ekan mana. 100 talik temir tagiga o'rnagan ekan. Hop, nechta tonna oladi aka bu? 1 tonnani 1 tonna 700 olyapti. Ey, gap yo'q, 1 tonna 700 olayotgan bo'lsa, ha? Boshda anavlar ishini qilyapti ekan, tabiiyami? Bitta mana shu motorni ham ko'rib qo'ysak bo'ladimi aka? Motorda kamchilik yo'qmi? Motor faqat qiladimi? Qancha endi? Bitta avtolar mashkincha qancha rasxot qiladi?
2 litr rasxod qilyapti. Bo'ldi mana to'g'risini aytish kerak. Oldidan zapravka qilaveramiz ekan. Yaxshi. Xo'p, akkumulyatorimiz yaxshimi aka akkumulyator? Zo'r. Zo'rmi? Karobkasichi? Karobkasi ham emas. Ovoz yo'qmi zadnida? Yo'q, ovoz yo'q. Bitta shu motorda shu avtor rasxodi bor ekan. Qolgan joylari yaxshi, ha? Bitta yurgizib qo'ysak bo'ladimi aka, ko'rsak bo'ladimi? Ovozini bitta eshitib. Qanaqa ovozini eshitib ko'raylik-da avtomashinamizni. O. Qo'shaveraman. Ha, gaz bir varın ki bitti. Ha, boldu boldu bana. Dostlar, bana astı maşinamızı ovozini eşitildi. Ovoz yine alıya kısa yap çekil ha, mücceldi. Yok, bugün de başı da. Ha, yetti benden bir yeni diyor. Ha, teşekkür ederim lan. Ha. Ha, bo'ldi. Kecha kechqurun tashlab ketgan ekan, o'shaning uchun ozgina haligi bo'pti, lekin mana ovozini eshitdim. Ovozi yaxshi. Bo'ldi, aka o'chirib qo'ying, gap yo'q, ovozini eshitdik. Endi pulini ham eshitaylikcha buni. 15 million kami bor. 15 million? 35 million. Ha, 35 million. Kami bor. Kamaytirib beramiz. Qancha qilib beramiz, aka? Endi pulini kelishamiz-da. Qancha bir? 25 millionga kelishamizmi? 25 dan tepadami? 25 bilan 30 orasi bitib qolar. Bitadi. Mobodo pul yetmay qolganlargacha aka. Faqat naqdga. Mobodo barter qilamiz desa-chi, unga ham bo'lmaydi, faqat naqdga. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Qayta jihozga bo'lgan? Bo'lgan-a? Bo'ldi. Do'stlar, ko'ringlar-chi, agarda ma'qul kelsa qaysi nomerlarga aloqaga chiqsin? 93lik 264 42 11 raqamiga mana aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kamchalasini mana egalari bilan telefon orqali kelishib shu avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Generalni farmlarini qilib beraveramizmi? Qilib beraveramiz. Bo'ldi mana. Ko'ringlar, ma'qul kelsa ash ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib shu avtomashinamizni sotib olaverasizlar mana. Do'stlar, mana sizlarga navbatdagi Moskvichlarimizni mana pul topqonlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Yili 80 8-chi yilda ishlab chiqarilgan. Mana holati bilan kraskasi bo'lgan-a, polni. Kraska bo'lgan. Mana avtomashinamiz yurib turibdi. Ovozini ham eshitgan bo'lsangizlar, mana ovozi ham tixit, juda ham chiroyli ishlayapti. Gazimiz o'rnagan ekan, gazimiz bor. Radiatorimiz yaxshi, butun ekan radiatorlar ham. Butun. Yaqinda bo'ldi motor. Qancha bo'ldi? 1 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi. Xo'p, akkumulyator ham yaxshi. Akkumulyator yangi qo'yildi. Garantiyasi bor, 2 oy bo'ldi. Xo'p. Karobkachi yaxshi, chiqib ketadigan bir aligenda qiynalib tushadigan odatlar yo'qmi? Yo'q-a. Xo'p, yaxshi, bitta mana shu salonlarni ko'rsatib qo'ylik. Voy. Bekmi bu? Ha, og'idan ichidan bekmi? Bo'ldi, og'idan ko'rsataman. Xo'p, balonimizni ko'rib qo'yaylik-chi. Balonimiz chi yaxshi, do'stlar, tishlari zo'r ekan. Mana bu tomondan salonni ko'rsatib qo'yaman. Beroling ko'riklar tashlangan, chexollarimiz yaxshi. O'rta holatda salonimiz ham yaxshi, buncha. Xo'p, mana bunday resetkalargacha qo'yishgan ekan, setkalar qilib. Orqa yukxonasi mana ko'ringlar-chi, orqadan uni ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman. Gazi nechtali gazi? Ustali kapronmi? Mana edasi kira? Ha. Ustali kapron. Nechtani oldingiz bunga yuk? Remontdan keyin yuklamadik. Ha, remontdan keyin yuklamadinglar. Oldin qancha qolgan shu remontdan oldin? 1 tonna olaveradi. Xo'p, mana pastlaridan ham ko'rsatib qo'ylik, resorlari. Nech kilometr yuryapti bu? Ha, 100 tali bilan. 200? 100 tali bilan. 200 yuki bilan yuraveradi bemalol. Ha, yaxshi. Puli qancha endi buni? 18 ming. 18? Kami bor. Bozor qilishmadimi hali? Qancha bir? 15 ta atrofda kelishamizmi aka?
14 15 atrafta kelishim. Mobodo 7 million 8 million puli bor. Qolganini bir 3 tur edasi beraman desa. Kelishuramiz bunga? Kelishuramiz. Bo'ldi do'stlar, mana ko'ringlarchi, dokumentlardan muammo bo'lmaydimi? Shahardagi. Shahardagi. Yana hali apartmentni qilib beraveramiz. Bo'ladi. Bo'ldi do'stlar, ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa, qaysi nomlarga aloqa chiqsa. Osnoda kamchilik yo'q ha? 90 lik. 90 lik, hop. 753 15 raqamiga mana do'stlar aloqaga tushib ko'rasizlar. Qolgan kamchalasini mana egalari bilan telefon orqali kelishib, avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Bemalol tekshirtirib olaveramiz, aka. Qadoylari ham yaxshimidi? Samayog'i joyida, chiroyli qilib mana remont qilib olib chiqishibdi. Mashinada kamchilik yo'q ekan, xullas. Yaxshi, bozoringizni bersin, aka.